Qodir, sizga aytyapman. Men sizni dayus dedimmi? Meni shunday aytganingiz, shu temani olib chiqqanni dayuslik. Olib chiqqanda dedimmi? Shu temani shu temani olib chiqqanda dedimmi? Mana shu voqeada kim O'zbekiston hukumatiga ya'ni muammoni ko'tarib olib chiqib shu aybdor qilayotgan bo'lsa, o'sha yalang'och qo'lga tushgan odamni tarafini olayotgan bo'lsa, dayuslikdan nasibasi bor. Oppoq qilib ko'rsatayotgan odamlar. Fohisha dedingiz. Fohishalik qilgan dedingiz. Kim aytdi fohishalik qildi deb? Shu yerda bir narsani aytayin, ha, ayol kishini bunaqangi fahsh, zino, iflos ishlarni qilishligi axloqan yaxshi emas, axloqan. Qayerda man zino haqi, sizni zino qildi dedim? Kecha kuni zinoni tarafini olyapsan dayuslar deb aytdingiz-ku. Yo'q, o'sha fahsh ishlarni tarafini olyapsanlar Siz dedim. Zino qayerda emas. fahsh ishni ko'rdingiz? Kim kimni tayidaligini aniq ko'rdingizmi? Yo'q, videoda ko'rib turibman, siz yalang'och o'tiribsiz u yerda. Siz именно o'sha holatda zinoni ko'rdingizmi ko'zingiz bilan? Yo'q, man zino gapirayotganim yo'q. Bunaqangi fahsh, zino, iflos ishlarni qilishligi axloqan yaxshi emas, axloqan. O'g'ling bo'lsa, o'g'rining ustidan hech kulmagin. Qizing bo'lsa, fohishani sira mazax qilmagin. Gado ko'rsang ko'chada urib, tepib o'tmagin. Soqovga savol berib, kulib javob kutmagin. Garangni karsan dema, jinniga tosh otmagin. Qaytar dunyo, qaytarmish bu gunohga botmagin. Yig'lab yurgan bechorani kimki kulsa ustidan, o'ziga ham qaytadi, o'g'il yoki qizidan. Yaxshilik qil, dildan qil, yo'l bermagin minnatga. Kibrli maqtanchoqlar kirmas ekan jannatga. Birovni kiyimiga qarab berma o'zingcha baho. Sharoiti shundaydir, balki o'zi bebaho. Seni yaratgan Alloh ularni ham xudosi. Yetti osmonga yetar mazlumlarning duosi.